yo'l harakati qoidalariga ko'ra 722 to'xtash va to'xtab turishni taqiqlovchi belgilarning ta'siri saqlangan oraliqni ko'rsatadi belgida ta'sir masofasi mavjud bo'ladi 723 ushbu taqiqlovchi belgilarning ta'sir oralig'i oxirini ko'rsatadi belgidan keyin ta'sir yo'qoladi 724 haydovchilarga ularning mazkur taqiqlovchi belgilar ta'siri doirasida ekanliklari haqida axborot beradi belgidan oldin ham keyin ham ta'sir saqlanadi 725 va 726 esa chap yoki o'ng tomonga to'xtash taqiqlanishini bildiradi belgida ko'rsatilgan yo'nalish va masofaga to'xtash va to'xtab turish taqiqlangan joyni bilib olish mumkin